o'g'li o'tgan ekan, kelinimni nikohlasam maylimi deb qaynata elchi yubordi meni oldimga. Menga o'sha qaynatani olib kelgin, men janozasini o'qib beraman shu yerda dedim. Mana undaqa xunrezliklar bo'lyapti. Buzuqchiliklar bo'lyapti. Yana aytamizki, bu balo qayerdan keldi ekan deymiz. Qayerdan keldi bu balo? Alloh taolo haddidan oshgan bandalariga va tilka hududulloh deydi. Mana bu sizlarga Alloh taoloni belgilab qo'ygan chegaralari, kimiki mana shu chegarani bosib o'tadigan bo'lsa deydi. Ko'p holatlarda faqat zolama nafsa, u nafsiga zulm qilgan degan bir aliglar keladi, xabarlar keladi.